Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan bag'oyatda xursandmiz. Kanalimizga ilk bor kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan bu liboslarimiz yoz mavsumida kiyishga mos bo'lgan bir-birini takrorlamaydigan, bir-biridan chiroyli qilib tikilgan liboslardir. Ushbu liboslarni Poligul Chevardi ko'chalar ijodidan olganman. Ushbu liboslar fasonlari asosida yoz mavsumida kiyishga chiroyli liboslarni buyurtma asosida tikib berishimiz mumkin. Chevardi ko'chalarimiz ham ushbu liboslar fasonlaridan andoza olgan holda o'z mijozlariga yanada chiroyli liboslar andozalarini yaratib tikib berishlari mumkin. Tikuvchilarimiz va obunachilarimizga foydamiz tegsa, albatta biz bundan juda xursand bo'lamiz. Telegram silkamizni va telefon raqamimizni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringiz bo'lsa, opisaniyadagi telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni taklif murojaatlaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Biz ham vaqtida savol va istaklaringizga javob qaytarib borishga harakat qilamiz. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirib borsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari, biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, tortinmasdan biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.